assalomu alaykum sizlar bilan bugun navbatdagi darsimizni boshlaymiz demak navbatdagi darsimiz o'ttiz birinchi yint mavzu nomlari mast mazan hamda don't need to modal fe'llari ekan ho'p bu fe'llar nimalarni ifodalaydi keling mana bu suratdagi berilgan misolni ko'rib chiqamiz its a fantastic film you must see it bu fantastik ya'ni ajoyib film sen uni ko'rishing kerak ya'ni kerak hamda shart degan ma'nolarni bildirar ekan uh, endi esa grammatik jihatdan ko'radigan bo'lsak gap tuzilishini gapni formasi demak har doimgidk gapni boshida ega mana i we you they he i va undan keyin mast modal fe'li va undan keyin asosiy fe'limiz keladi asosiy fe'limiz infintiv shaklda ya'ni hech qanday bir qo'shimcha olmagan holatda kelar ekan ya'ni qanday i must do men buni qilishim kerak we must go biz borishimiz shart ya'ni borishimiz kerak yoki e he must see. u uni ko'rishi kerak she must eat. u yeyishi kerak ovqatlanishi kerak ovqatlanishi shart mana shunday ma'nolarda keladi Ya'ni shart kerak degan ma'noda Xo'p, mm. qarang i must do something i need to do it i must degani shart degan ma'noni deb aytdim sizlarga biron narsani qilishim kerak degan ma'noni berar ekan umuman i must do something degani i need to do it buni qilishim kerak degan ma'noni beradi uh, misol uchun im very hungry. men juda ochman i must eat something. nimadir yeb olishim kerak mana bu grammatik jihatda ketavering qorlanmaga olingan so'zga va ma'nosini tushundingiz deb o'ylayman nimadir qilishim kerak degan ma'noni berar ekan bu yerda nimadir yeyib olishim kerak degan tarjima chiqyapti a fantastic film bu ajoyib film you must set sen uni ko'rishing kerak the windows are very dirty oynalar juda kir we must clean them biz ularni tozalashimiz kerak endi bu hozirgi zamonda ifodalanayotgan gap bo'lyapti o'tgan zamonda qanday bo'ladi yani for the past o'tmishda ya'ni o'tgan zamonda bilasizlar buni bilib olish oson vaqtlari ham uh, yesterday last week kecha o'tgan hafta va shunga o'xshagan vaqtlar bilan ifodalanadi o'tgan zamondagi gaplar we, we use had to not must demak must ya'ni qilishingiz kerak shart degan ma'noni o'tgan zamonga oladigan bo'lsak unda unda mast ishlatolmaymiz balki mastni o'rniga had to model felni ishlatamiz demak i was very hungry men och edim o'tgan zamonda aytyapti i had to eat something nimadir yeb olishim kerak edi shunda i must eat deya olmaysiz yoki night biz o'tgan kecha uyga piyoda borishimizga to'g'ri keldi borishimiz shart bo'lib qoldi borishimiz kerak edi there were no buses hech qanday avtobus yo'q edi demak avtobuslar yo'qligi sabab ular o'tgan kecha uyda uyga piyoda borib borishiga to'g'ri kelib qoldi shu narsaga majbur bo'lib qoldi shunda uh, mast work deyolaysiz chunki o'tgan zamonda gap ifodalanyapti hop endi masn'tga ke keladigan bo'lsa ya'ni uni inkor shakli mast not bu nima ma'noda kelar ekan i mustn't do something deken. its necessary not to do it ya'ni bu narsani qilishini qilish kılıç kerakligini zarurati yo'q keragi yo'q degan ma'no beradi It is wrong thing to do ya'ni bu narsani qilish noto'g'ri bu narsani qilmaslik kerak degan ma'nolarni beradi Xo'p, i must go I mustn't be late. men borishim kerak kech qolmasligim kerak kech qolmasligim shart demak uh, kech qolsa bu xato bo'ladi dea wrong thing to do ga to'g'ri keladi shuning uchun it. necessary not to do bu narsani qilmaslik zarur qilmaslik kerak degan ma'no kelib chiqyapdi I mustn't forget to phone Chris. men Chris'ga uh, telefon qilishni unutmasligim kerak qashida nima ma'no kelib chiqyapti i must remember to phone h men unga telefon qilishimni esimda tutishim shart degan ma'no kelyapti hop be happy you mustn't be sad. xursand bo'lgin sen xafa bo'lmasliging kerak ya'ni xafa bo'lma Keyin esa so, you mustn't touch the pictures. siz rasmlarga tegmasligingiz kerak mana mana bu yerga e'tior bering deylik muzey muzeyda bir yosh bola rasmga teginyapti keyin unga ogohlantiryapti you mustn't touch the picture sen suratlarga rasmlarga tegmasliging kerak ana endi don't need to ga keladigan bo'lsak o bu nima ma'noni beradi i don't need to i don't need to do something it is not necessary ya'ni bu shart emas zarur emas keragi yo'q shu narsani qilishni degan ma'noda beradi i i don't need to go yet I can stay a little longer meni hali borishim shart emas shu yerda biroz qolsam bo'laveradi keyingi misolga e'tibor bering shout i can hear your key. sen baqirib gapirishing yoki baqirishing shart emas men seni eshitib o'tiribman yaxshi eshitib o'tiribman seni yaxshi eshit olyapman Okay, you can also say don't have to siz yana shundek don't have to ham olishingiz mumkin have to don't have to i don't have to go yet i can stay a little longer. mana bu gap bilan bir xil bo'ldi mana bu gap bilan bu gap bir xil bo'ldi hali borishim shart emas shu biroz o'tirsam bo'laveradi qolsam bo'laveradi degan ma'noda. Compare don't need to and ma'nodat demak don't need to bilan maznni solishtiramiz you don't need to go borishing shart emas you can stay here if you want. xohlasang shu yerda qolishing mumkin endi keyingisiga etior you must go sen bormasliging kerak you must stay here sen shu yerda qolishing kerak shu yerda qolishing shart endi bu yerda nima ma'no kelib chiqadi agar borsang xato bo'ladi noto'g'ri ish bo'ladi undan ko'ra shu yerda qol degan ma'no kelib chiqadi a desa, şartamaz, şey kalor, halese. Halese, halese, yani, Döne, bu yerda esa borishing shart emas shu yerda qolaver agar xohlasang xohlamasang ketaver ya'ni ketsang ham noto'g'ri ish bo'ladi degan joyi yo'q demak bu gapni tarkibida shunaqa ma'no yotadi ana endi ushbu mavzu yuzasidan bajarishimiz kerak bo'lgan mashqlarga o'tamiz